Ette video blog. Ette video blog. Salam hammaga. Bugün biz Toshkentdamiz. Ona, biz Toshkentda. Ura. Toshkent City'damiz. Korum yaptı fantan. Allah'ız bizim al kız bilen bugün kino götüşemiz. Bundan da aldın iftarlık kılamız. Ne var restoranda? Sabuk. Ramiz degen. Türkçe restoran. Az içkerden hem yeslice korsarımız bıraktı kadırlar. Bizde havası yakışı. Eğer kim gelir kızık bulsa. Gidiyorum ki rayli caylar var eken, binalar var eken, ana! İçken de miydi öyleyiz? İçken sen ne yiyen? Bardak şöğütler nasıl aşırılı bu lan? Biz ağzını açtık. Benim kız hazır, hem avukatı tamam kıladı. Bende avukat yok. Yeni kendi keladı. Kulas. Baklaşan lisala, bir de Ramiz bu da. Ramiz köftesi ve menge hazır İskender geladı. Zorakken Frisa. Da, Fris Petzakas bana kız için. Ana, ben avukatım geldi. İskender. Görünüşü acayip. Mazas gibi haber almış. Bunu yediyiz hazır. O baklaşan salat yedim. Pide bile. Hoş. Yakşıkken. Tek o sveji tam. Mengem yoktu. Zor giderken aynı zaman pide bile. Kovrulma geldim, hazırla kılınma geldim. Ben mi mi? Ne kılınma geldim? Kovrulma geldim ama muz sveji de kanka muz dek gideyken yani. Zor gider. Olas. Gördüm mazasını. Mazası yakşı. Dekin ca zor emasu. Tako niye bu için ifkus? Yengi çetem. Yoktu menge. Siz geçin. Yakşı. Fakat dağına kalın. İyi kop. No, bundan kore süzme digen bari digen. Bu soğus digiydi. Anamda kısır soğusu var. Bu soğustan kore süzme digen etkenin yakşı rak ederdi böyle ama. Bana şuna kal. Buyum süzme digen. Lekin süzme buradan uçamasın. Soğuz kanaka soğuz. Soğuzu kanaka. Soğuzu tamat, zeylin, yana ne madırladı. Mazas kanaka. Açılmaz. Tamat mı anaka mı süküs mü? Ne madediz hazır? Ben uzun düşünen sana keşfe gelmem. Tamat Rözki restoranlıdır. Kartoshka friyleri yakşı buladı. Bugün misal kılıp efendini kildirisi buladı. Efendini friyisi krem dağışar. Adana kebab digen joy bor. Adışmasam Adana kebab idi. Ala eskide joylaşken joy. Butteyen friyler krem bambiçisi krem dağışar. İyi butteyen friyisi yakşıken. Tak şu an friyiciniz bozayla. Turetski restoranına iyiyle. Burger King yetmeydi. Ben Burger King'de ip görgen ben. En zor uşatta. Özbekistan'da yok, çetende bulalım. Ben mesela Polşa'da ilgim de hani? Ben mesela Polşa'da ilgim de. Burger King'e girgen ben de. Yoşuk'ta free yap görgen ben. Hamburger'e yegen ben. Vot, bizim desertimiz geldi. Namını mı yedi? Havuç. Havuç degen desert. Bu Turetski baklava bilen. İçi de marojinisi var. Dolayısıyla biz marojinisini bir kez akas kıldık. O zaten ne kadar? Hazır, yegen baka veremiz. Ne dedik? İnik varken ağzı içerge yemeğimiz. Afsus ki. İyi bardak çay. By default. Kustaydı. Şirinlik bile bardak çay başkaya, doğru mu? Ha, şirin narsalarını. Aynısı Turetski restoranda şunaka narsalarını, şirinliklerini. Abitesinde bardak çay bulan iş gereği. Oşan da açığını, sileşkin şirinini açık çay keserdi. Vot. Biz hazır bunu sınav koyarız. Bana ucu tamam böyle yaptı. Baka verin. Yakşı. Sileşkin şirinmez eken. Başka joylarda juda shirin edi degan darajada bo'ladi. Bitta yaxshi. Menga yoqdi. Ikkinchi ba'zi joylarda marojnisini sich kim portda qilib berib, yishki noqulay qilib berishadi. Bu yerda kesib-kesib berishar ekan. Badacha muhim rol o'ynaydi. Nega faqat bu qizga beryapti demanglar? Birinchidan qadib kamerani yoqqa bayoqqa olishga erdiyapmiz. Chunki biz oqidan chekayapmiz, to'g'rimi? Ikkinchidan men ishdan chiqib keldim. Ya prezentabilni bunday shuni bitdamasman. Çünkü fakat şu kızı görüp rastlar bugün çelik.
to'y restoran. O'shaning uchun faqat shu qiz tushyapti kadrga hozircha. Uchinchidan bu qiz yaxshi baho beradi, ovqatlarga demoqchi bo'lyapman. Va uchinchidan ovqatlarga bu qiz zo'r baho beradi mendan ko'ra. Ha, bu qiz hozir dessert yeb oldi, orqasidan endi free yeb o'tiribdi. Çünkü şirinliği benden iştahımı boğmaydı, aksinçe iştahımı açadı. Gülle arkası yerine de gül oturdu haridir. Sultan Süleyman. Peki, grozlu videoken bunda. Kino'daki sal anko başarıydı. Ve adı şuna kıyken. Nuço, kalay. Korkma, tuğulge kumbilen tabiyle mahçı çekildi. Aaa. Çok kak. Yaxshimi, yoqdimi? Yaxshi, zo'r. Men mana tasvir bo'ldim. Restoran. Restoran yaxshi. Xullas, 2 kishiga 355 000 bo'ldi. 2 ta garaycha ovqat, 1 ta salat, kartofil fri, desert, suv va 2 ta bardak choy. Bu o'rtachadan sal qimmatroq yoki o'rtacha desam bo'larmikan? Ну, то есть, men uchun qimmat bu narx. Ну, narxiga arziydi-da. Xullas shu tavsiya qilamiz. Chiroyli joy, ko'rkam joy. Bizga endi ana oynadan yonadan joy nasib qilmagan ekan. No, baribir mazza qilib o'tirdik. Rekomendatsion deydi. Rekomendatsion. De parler français. Am yonimizda o'tib ketgan podrost bilan takoy. Adekvatni, odamga o'xshashyapti hammasi. Hal bu prost o'tib ketdi-yu, qayerdan bilib qo'ydingiz? Davayti, men bu joyni ko'rsating, men shu joy haqida gapirib beraman. Mhm. Gapiring. Mana men bu ko'rib turgan joylar Eros Peros degan joy. Bu Seoul socials i mana shu joylar hammasi yana men bu hozir kirganimizda ham ko'rsanglar kerak. City Mall'ni ichidagi Boboy degan joy ham hammasi shu bitta City desam bo'ladi. Bu yerda biz kirib ko'rganmiz, Navruz bilan biroz so'rqiganmiz. Faqat shirinliklar yaxshi, har xil interesni ovqatlari bor. Lekin faqatgina shirinliklari bombikski desa bo'ladi. Salatlari va ikkinchi ovqatlari unchalik emas. A tak viduxa вообще бомбический dedizmi shunaqa ekan. Da. Bu joyda ana downtown deyladimi? Shunaqa joylar ekan. Da. Yana o'sha gap. Ona balam balam binodir. Ana joy ham qarang, sizlar chiroyli ko'rinadi. City Mall shotdami? Ha. Shu to'g'ridami? Ha, mana shu to'g'rida City Mall. Hozir biz City Mall'ga kirib Kung Fu Panda turni ko'rmoqchimiz. Kofe Panda. Rus tilida, ha? Kofe Panda. Kung Fu Panda. Kofte Panda. O'shani ko'rmoqchimiz rus tilida. Nega rus tilini tanladik? Chunki Twitterda odamlar qo'ydi parchalarni, o'sha kinochatadan olingan parchalarni o'zbek tilidagisini eshitdim. И худди оша битта кадрни русчасини ҳам қўйилган. Русчасида харизма такой, подача, вообще бошқачада. Ўзбекчасида такси бе. Ану гап таъсир қилмадимми? Нуржахон билан Мадина. Йўқ, йўқ, мен қилмадим. Ҳизм ҳақида, яъни как бы. Йўқ, патриотизмга алоқаси йўқ буни. А, окей. Принципла деймизми? Ўзбек тилида гапириш керак, ўзбек тилини ҳимоя қиласизлар, лекин Kufu pandanı rus tilida ko'rasiz degan narsa. Bu endi masalan qarang-da, mana bunaqa narsa. Uyda agar siz bemaz ovqat pishirsangiz, mabodaga qo'shni mazaliroq ovqat olib chiqadigan bo'lsa, men mazalini mazali deyman, bemazani bemaza deyman masalan. Ну. Вот. O'shaning uchun balki patriotizm yo'qdir menda, balki qanaqadir loyalist yo'qdir. Ну, yaxshini yaxshi, yomonni yomon deish kerak. O'sha. Ha, rahmat. Ну, как никто сизе борды буларда бунака нарса лоялнес. Хотя бы оқатларымга нисбатан. Йўқ, оқатларингизга нисбатан нега мен фақат яхши фикрдаман? Чунки сиз оқатларингиз ҳар доим зўр чиққан. Менимча ёмон чиқмайди. Йўқ, нима десам бўлади? Патриотизм да ҳимоя қилиш керак. Масалан, баъзилар русча гапиришни талаб қиладиганлар бору бизда, шунақа ҳодисалар учради-ю, ўша нарсаларга қаршиман мен. Ўзбекистонда ҳеч ким мажбур эмас, то есть ўзбек O'zbekiston fuqarosi majbur emas chet tilini bilishga, lekin bilsa zarar qilmaydi, atak bilishga va O'zbekiston hududida boshqa tilda gapirishga majbur emas. O'zbek tilini shu orqali himoya qilish kerak. Lekin masalan men rus tilini biladigan bo'lsam, shu qadar o'zbek tilini ham biladigan bo'lsam va ikkala tildagi kinoni qaysi biri yaxshiroq bo'lsa, shuni ko'raman. Lekin qo'llab-quvvatlayman o'zbekchaga tarjima qilinishini, yanada sifatliroq bo'lishini. Xohlardim.
Yomon emas, malatsi. Просто men uni ko'rgim kelmayapti. Men ruschasini ko'rgim kelyapti. Lekin в любом случае taklif borligi bu juda ham yaxshi. Ya'ni rus, ingliz, o'zbek tillarida bor. Juda ham zo'r. Va bizda tanlash imkoniyati bor. Menimcha ingliz tilidagisida subtitr yo'q. Subtitles yo'q. Subtitles bo'lganda, ya'ni vau, chiroyli. O'zbek tilida subtitles bo'lganda juda ham zo'r bo'lardi. Kabuta basendamiz tegida. Sizningchi? Так, biz City Mall'ga keldik. Ha, Toshkent City Mall. Bu yaqinda ochildi. Gazeta 2 hafta bo'ldi. 2 hafta bo'ldi ochilganiga. Hamma kelyapti hozir, voy. Toshkentdagi eng katta savdo majmuasi deyshapti. O'zbek tilida gapiring. Havo yaqinda o'zbekchani. Savdo markazimi? Da. Nu. Liftda chiqamiz va. Men Polshadaligimda. Bundan ham chiroyli mollarni ko'rganman deydi. Net chiroyli emas-u. Gabarit jihatdan da shunaqa kattalikdagi mollar ko'rganman. Shu. Kat. Bilinib turibdi, shu yangi ochilganligi, hali menimcha narsalar kamligi, bu yerdagi magazinlar atributlar deydimi? Da. Magazinlar ochilmaganligi bilinib turibdi. Odam undan ko'p emas. Yoki katta bo'lganiga shunaqa ko'rinyaptimi? Vay, başı anıqasını görsəyib katalogunu. Katalogunu görsəyirlər boladı. Mənə mən tabanda. Görünməyəbdi. Mənə. Oysho degen joyga qızıq olmaqla. Oysho. Oysho nima u? Eliminator edə gəlir mən, oşunu qoyazıladı. Oysho. Nima u Oysho? O, Hugo var ekan. Hugo? Biz anı namımız ki. Hugo Boss, bosa gerek mənimki. Sadiye Kütür. Aa, kstati. Dior Osman vəniki. Agar kim bexabar bo'lsa, bu yangi ochilgan City Mall'da yaxshi-yaxshi brendlar bor, brendlar magazini ochilgan. To есть Zara bor, yana nimalar bor edi? Pull&Bear, Bershkalar bormi? Menimcha yo'q, Zara borligi aniq lekin. Bildim, ko'pini ko'rdim, ammo kun esimda qolmadi. Massimo Dutti bo'lsa kerak menimcha. Ha, bor, o'sha bor. Massimo Dutti bor, Reebok bor ekan, mana ko'zim tushdi Reebokka. Xullas kelinglar. Yo'qam rekomendatsion. Anaqa pol deylarga, men polni ko'rsatdingmi? Ko'pchilik Paul, Paul, tam shunaqa deydi-yu. A bu Frans. Paola. A bu Frans bo'lgani uchun yaqinda Instagramlarda ko'rib qoldim, pol deylar ekan. Qayerga ketyapmiz? Siz yuribsiz-ku. Mana qani ko'rsatdim. Pol. Parle français. Paul. Je parle. Je m'appelle Moyul. Je m'appelle men ismim deganimi? Ha. Вот. Men fransuz tilini ham bilar ekanman. Оказывается. Anaqa deydi, handalikda. Bitta chet tilini bilaman deydi. Qaysi desa rus bilan inglizni bilaman deydi. Qani inglizcha nimadir dengcha desa, "Bonjour madame" desa. Abi fransuz desa, "Ya unda uchta chet tilini bilar ekanman." Mana yana Bibiona, bu ham Tior Osmondaniki. Bu ana boboyga ko'rsatdik. O'zimiz. Boboy. Mana mana shu joyi maqtashdi. Qaysi kanal edi? Nomi nima edi? Rekomendatsiya at Moto'mi? Moto, Moto degan akamiz bor, o'shani rekomendatsiya kanali bor, ya'ni zavodlar haqida o'sha yerda maqtab yozishgan. Interyeri chiroyli, ovqatlari kampaka, menyusi uncha emas, to есть menyusi katta emas, assortimenti, no. Yaxshi joy deyshti. Milliy taomlarga ega. Interyerga gap yo'q haqiqatan, biz ko'ryapmiz, interyer dahshatdagi. Bu yerda food court uje. Bir yerde food court ekan. Papa John's. Yaqinda KFC kelar ekan. Oy, kech qolamiz. Oy, nech bo'lsa? Soat yo'qmi? Avshan shu tepaga chiqaymiz endi. 7:31 bo'pti. Boboyni men tushundim. Yoki adashib qilib qolganlar, yoki elita o'zbeklar uchun. Chunki u yerda oshni porsiyasi 75000. 75000 ekan. Non rekomendatsion. Bizdagi qatlam uchun, bizdagi qatlam uchun samosh yoki to'y oshlari ham, kamonlarlar ham paqa bo'lib turadi. O'zingizlar pishiringlar uyda. Qanaqa pishirishni bilmoqchi bo'lsanglar, bizni videomizni ko'ringlar. Agar amallasak, ssilka qoldiramiz qayerdadir. Da. Katalog. O'qoranlarimiz. Tepaga chiqsanglar, unaqa viduxa paydo bo'lar ekan pastga. Vau. Красиво. Ляпота, да? Ляпота. Ляпота. Она, о, она кладет? Ляпота.
Ali, Ali, Ali. Lepota. Lepota. Qaysi kinodan topinglar? Demak, biz hozir popkorn olamiz. Da. Ovqatlanib chiqib yana ovqatlanamiz. Ana shu kinoga tushamiz hozir. Biz popkornlar g'amlab oldik. Endi chiqqandan keyin gaplashamiz. Hozir kirib ketyapmiz kino ko'rgan. Вот воображение Джона Красински. Это все так волнительно. Что происходит? Ну, это совершенно понятный вопрос, учитывая... А так, кино Бошен Генде, где он шпун Мазаген. Я за воображаемый друг! Это скоро мед. Наши тени... Мы чихтык. Пойдем уже. Да? Че, как? О, дахшат. Вообще, вообще, бренчдан. Bunaqa chiroyli ko'rishlari u anaqa odamlar olami bunaqa chiroyli ko'rishlari meni juda ham hayratlantiradi doim. Вообще. Spokoyste hamma narsani bittada topsa bo'ladi. Menga shunaqa bo'ldi. Ayniqsa sakurali joylari вообще. O'zbek kelmayman hali. Sakuramidu? Sakuredda. Anaqa dedi, shaftoli dedi. Ularda shaftoli bu. Вот, sakura emasdi? A. Shaftoli. Sakura Yaponiyada bo'ladi. Okey. Anaqachi? Umuman, в целом, sujet. Chunki siz ko'rgan ekansiz-ku, 1-chi, 2-chi, 3-chi seriyasini ham. Da. Razvyazka. Hammasi zo'r, faqatgina o'sha Master Shifu qanaqadir razocharovaniyada yashagandek, i vaziyatni pnes qilishni o'rgangandek tuyulayapti hadib. Типа, хаман нас он устраивать қилмайди, лекин менять қилишни ўрганган бу нарсани. Ну, как-то баъзи одамларнинг ҳаёти дейса бўлади бу нарсани. Нималардандир норози, лекин шунчаки қабул қилиб яшайди борини. Мен гапирадиган бўлсам, менга ёқди. Ну, мен олдинги сериясини кўрмаган эканман, яъни 3-чи билан 2-чисини кўрмаганман, фақат 1-чисини кўрганман. Ну, в целом яхши. Yaxshi baho beraman chunki birinchidan menga hazillar yoqdi, takoy atsilkalari. Zo'r. Xuddi prem realni da, no hayotiy deydimi? Shunaqa ana trendovi hazillar ko'pchiligi. Ozo shukr Alloh fikiga o'xshaydi. Da, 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 hayotiy hazillar. No kulguli ham. Keyin effektlari zo'r, o'sha urush sahnalari. Da. Keyin no lekin kritika qilmayman. Atak bor birinchi menga. Okay. Degan joylar. Ana Kill Bill eslagani. Aa, da, da, da. Mana urush sahnalari Kill Bill'ni esladi. Yo, yo, urush sahnasi. Yo, o'zi umuman urush sahnalari menga Tarantino'ni o'sha qasr filmlari. Men aytgandan keyin esladi, to'g'rimi? Xullas, bitta sahnasi o'sha menimcha atsilka qilingan yoki o'xshatdim shunchaki Kill Bill'dagi sahnaga otda ismi chiqib qoldi, Yapon mafiyasini anaqasi bo'ladi-yu, yakuzaning boshlig'i bo'ladi xullas. Ayol. O'sha anaqa sxodka qiladi-yu mafiyozilar bilan. O'tirib olib, kimitasi kallasini uzib tashlaydi. O'sha joyini eslatib yubordi. Вот. И ну, bitta anaqa kritika qilay. Kinoga kim ko'rmagan bo'lardim men. Notebookda ham ko'rib qolgan bo'lardim. 3D'da ko'rdik-ku. Da, kстати, 3D'da ko'rdik. 3D deb o'ylamagandik, lekin 3D ekan. Вот, 3D'da прям кайф. Яны котти. Nega menga kamroq yoqdi? Uncha katta baho bermadim. Kinoteatr kelib ko'rish shart emas deb o'yladim, chunki men multik ixlosmand emas ekanman, multfilm ixlosmand emas ekanman. Ha, bu qizdan farqli yo'llaroq. Arasi ko'p ko'rgan o'sha Dreamworks hammasini ko'rgan ekan. Da, men bo'lsa вообще boshida Dreamworks dan o'sha kadrlar, personajlarni ko'rsatdi. Men bitta Shrekni ko'rgan ekanman. Zaramayman. Da. Вот, o'sha personajlar bittasini tanimadim, bu qiz tanidi. Так что. Ну, так что, Navruza bilan yana bir marta tushish kerak bo'lsa, agar tushkisi kelsa, bajonda birga sherik bo'lib tushib bergan bo'lardim. Chunki chiqqandan keyin bizani emotsiyalarimiz bir-birimizga bo'lishimiz bu narsani вообще sog'inib boshladi. Men aytmoqchi bo'lgan narsa, bu qiz ismlarini как попало aytib tashlaydi, sizlar tanimasanglar ham. Navruza dugonasi. A, kстати, Tashkent City Mall'da boy aytganimdek Bershka bilan Pull&Bear ham bor ekan. Ular ham zo'r brendlar. Ayniqsa Pull&Bear.
menimcha. Chunki berishga kirmaganman. Bravo. Da. Xullas. Bizning gaplarimiz yana to'xtab qoldi, bilmaymiz nega. Pamitim so'lib qolyapti, shuncha tozalasak ham pamitni. Da. Vot, boya gapimiz qolib ketdi. Kinoteatr haqida o'tsiflar edi. Kinoteatr ну нормально. Biz endi главный Avalon degan zalga kirmadik-ku. Bitta 5-chi zal mıydı? 5-chi zalga kirdik. И menga uncha kreslolar yoqmadi. Ozgina nekomfortni, kichkina. Magic City'da bundan yaxshiroq edi. Keyin menimcha stoykasida boshqa kinoteatrlarda qanaqa bilmadim-ku. Idish uchun ikkita joy qilsa yaxshiroq bo'lardi. И keyin 3D ochka haqida. Masalan, Polshada sotib olasiz. Birinchi borganda sotib olasiz, keyingi borganda o'zingiz ishlatsangiz bo'ladi o'zingiz ochkingizni. Bu yerda Toshkentda hamma pashkina stadlarda sizga ham ko'pchilik ishlatgan ochkini berishadi. Bu yerda esa spirtli salfetka ham berar ekan. Tipo o'zing artib ol degan. Da. Da, ammo Magic City'da artib сразу berishadi. Mana shu yaxshiroq, menimcha ortiqcha salfetka boshqa ishlatmaslik uchun, qog'oz sarflamaslik uchun. Xullas. Bundan oldingi kadrda fikrimiz eng mazmun tugallangan bo'lsa ham, gapimiz tugallanmay qolgan. Ya'ni yana pamitimiz so'lib qolganligi uchun, o'shaning uchun bu kak endi o'ziga xos rubrika bo'lib qoldi desam bo'ladi, to'g'rimi? Qaysi qandaydir bir syujetdan keyin oxirida uyimizdan chiqib ketayotib tugallab qo'yish ko'chada. Nima deymiz? Kinolarga tushib turinglar, teatrlarga tushib turinglar. Bu madaniy hordiq. Hozir bahor fasli keldi, havo juda ham zo'r, ko'chalar sayr qilinglar. Uyda yotirmasdan. Da. Chunki dama o'xshaydi uyda. Mezza qilib. Xullas, shu. Keyingi safar harakat qilamiz bu narsani oldini olishga, ya'ni pamitimiz har safar to'lib bu rubrikani yo'qotishga. Balki sizlarga ma'qul kelayotgandir, to'g'rimi? Ma'qul kelgan bo'lsa, o'zi sizlarga deb. Balki kam sonli patishiklarimizga ma'qul kelayotgandir. 58 ta patishigimiz bor YouTube'da hozircha. Umid qilamiz bu oshadi. Nima bolalar qo'rqishmang, yana qarang, ko'rsatinglar. Nima bolalar qo'rqmasin. Truklar qilib yuribdi. Uydagilarga ko'rsatamiz videoni. Yaroq emas, qo'rqmasa qarab turibdi. Anakuni o'ynashyapti, qizlar ham bor edi anakuni. Demak, hammaga rahmat. Like, podpiska har doimgidek, kommentariya. Sizlarni qo'llab-quvvatlashlaringizni his qilyapmiz, ko'ryapmiz. Bu bizga juda ma'qul kelyapti. Va shu yo'sini davom etingizlar. Xayr.